Assalomu alaykum. Hurmatli mijozlarimiz, sizlarga mana jins kiyatlarimizni tanishtirib chiqamiz. Bunisi Cherish atirimiz Evan firmasiniki. Bahor mavsumiga juda yaxshi. Yonidagisi Incandence mana. Bu ham Evan firmasiniki. Narxlari 129 ming so'm. Keyin mana Dubay atirlarimiz bor, Hayati. Bularımız 189 milyon. Hitleri cüdeyem zor. Yanındakisi var. Mənim bu şura. Bu yam köpçülü ayarlarımız yok. 199 milyon narxları. Degen bu nasıl var mənim? Son. Hide cüde yokumlu. 139 milyon sonunda narxları. Degen o mafatlarımız var mənim. Nazik. Kitlerde yoktradik onları ki 245 bin somdan narxları. Keyin mana bu şuralarımız var 99 binden. Bu yam Dubai. Keyin Summer White var bular 70 bin somdan. Victoria Secretlarımız var 189 binden. Hidini köpçülüğü biladi. Keyin Divine atırımız var mana 230 bin somdan. Arfeyim. Degan bunu Amerika'daki 450 ming so'm. Indi latrimiz bor mana. Buni ham ko'pchilik xush ko'radi, bahorga juda ham yaxshi. Nejnikida 139 ming so'm narxi. Bunisimi? Victoria Secret bu. 189 milyon narxlari. Mana u atirlarimiz ham bulari ham zo'r. 189 ming so'mdan. Keyin mana bu Dubai varianti bor. Grammi 50 gramdan 55 ming so'mdan. Keyin bunaqalari bor. Ham ko'rinishi ham chiroyli. 179 ming. Lidan Dubaida bunaqa ko'rinishda ham bor. Bularning qutilari ham juda chiroyli. Sovg'aga ayollarga zo'r variant. 179 ming so'mdan tushadi. Chatdagilarchi qizil. Ha, bularimiz 55 ming so'mdan. Bu ham Amerikalarga faqat arzonroq variant. Barcha turdagi atirlar bor. Barcha turdagi atirlarimiz bor. Detski atirlarimiz ham bor. Bular 99 ming so'mdan. Degan shunaqa naborlarimiz bor mana Dubaydagi. Dezoranti bor, atiri bor, spreysi bor. Bular 299 ming so'mdan. Hidi zo'r. Bularimiz 70 ming so'mdan. Bular fevrlikniki. Firmaniki. 70 ming so'm. Bizda jenskiy atirlarda keng assortimenti mavjud. Savollar bo'lsa, shu nomerga murojaat qilishingiz mumkin. Dastavkamiz bor 12 viloyatga. Bu bo'limda esa murskoy atirlarimiz bor. Har xilidan bor, ham zakazga ham olib kelib beramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Dastavka bor. Bizda gramli atirlarimiz ham bor. Kida uzoq turadi. Gramlari 6 ming so'mdan 35 minggacha bor. Bunisi mana dengiz hidi kelib turadi. 6 ming so'm. Kiriki atirimiz bor. 15 ming so'mdan grami. Har xil idishlarimiz bor, qo'yib beramiz. Mana barakat deganimiz bor 20 ming so'mdan. Narkotik deganimiz bor mana. Hidi zo'r ko'pchilik yoqadi 30 ming so'm. Chanel Blue bor. 12 ming so'mdan grami. Ayollarimiz uchun ham mana Versace bor. 15 ming so'mdan grami. Mana zamzamliklari bor, ayollarga ko'proq yoqadi. 6 ming so'mdan grami.
Şeyh deganımız var mana 15 bin somdan bunun gramı. Malikula var 35 bin somdan gramı. Bunlarımız hem var. Kiriki degan atırımız var mana köpçülü muskoy. Köpçülü yoktiradı 15 binden. Kelvin degani var 15 bin somdan gramı mana. Bir ham deganimiz var mana 18 ming so'mdan. Bu tomonda Dubai variantlari var 25 ming so'mdan. Spreylarimiz var 25 mingdan kelgan mushkambarlar var 12 ming, 14 ming so'm. Bunaqa kichikroq atirlarimiz var. Sharikivi 19 ming so'mdan. Anaqa juftliklarga var 55 ming so'mdan. Qizlarning sumkachalari 35 ming so'mdan. Thank you.